Olib turing, yoqing, ko'rsating. Yonadimi yo'qmi? Olov. Bundan oldin shu nimadir narsa sizlarni qizi edi. Yorib tutab ketmang yana. Не успел. Ko'rsatib turasiz. Чтобы Покажи кольцо. Да, вот так. Ikkinchi qo'liga bilka beraman. Bilka вот так показывайте. Когда скажу держать, вот так будете держать. Ага. Ko'rsatib turing, чтобы они увидели. Mana ro'molcha olaman, cho'ntagimdan oldim ro'molcha. Hoppa. 1 2 3. Hoppa, ko'ringiz qarang. Ro'molchani olaman. 1 1 2 3 4. Uzini olaman. Chap qo'limga qo'yaman. Chap qo'limga. Ro'molni o'rtasiga bekitaman. Hoppa, bekitdim. Endi biz shu uzini ustiga 3 marta hozir vilkama uramiz. Qarab turing, bering. Qarab turing. 1 2 3. Ikkala uchidan ushlang. Ikkita aytgan qo'limni mahkam ushlang. Uzugi qayerda? Ro'molni o'rtasida. 1 2 3. Qarang. Qo'yib yubormang. Ko'pding. Ko'p. Uzugi qayerda edi? Ro'molni o'rtasida. Ro'molda edi. Ya. Maydarog'idan ham bering. Maydasi bo'lsa bo'ladi, maydasini. Ha, mana oldingiz. Ko'ringiz. 1 2 3. Qo'lingizni oching. 3 marta uraman tez. Sekin ushlang. Qo'lingizda turibdimi? 1000 so'mlikmi? Tuting. Oching. Shunday bizda katta bo'ladi. Oching, oching. Ha. 200 so'm. Pulni qadri qolmadi. Ko'z. 200 so'mlikmi? Tezda olasiz. Tuting. Mana sizga. Borida olib qolmasangiz shu ham yo'q bo'ladi. Ketaveradi, shunday qilib dabdala qilasiz. Ushlab turing, ko'rinib tursin yaqin. Ana, qo'lingizda. Ana. Katta tangani o'rtasiga qo'yaman buni, qarang. Stakanman bekitaman. Hoppa. Stakanni tanga turib ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti. Bu tangani bu yerga qo'ydim. Endi shu tangani bosaman, qarang. Stakanni teshib kiritib yuboraman. Hoppa, katta. Hoppa. Qarang. Teshik stakanmi? Stakan qatdan teshib bo'ladimi artib? Qoyil.